Mani eng sevimli tillamdan biri, acha qizlarimiz, bantikcha. Hammaga birdek, agar kelinliklar bo'ladigan bo'lsa, kelinchaklar mana shu tillani olishni tavsiya qilaman. Yangi kelin olmoqchi bo'lganlar, набор judayam yaxshi. Mana uziga bitta bu onalariga olganlar aytgancha, bitta singlimiz, Amerikadagi singlimiz, onalari ikkita komplekt zakaz qilishgan. Yana bitta klientimiz bitta komplekt zakaz qilgan. Mana, voy, bantik qilib o'zlari цепочка lar bor shekilli. 585 проба, gramm nechi gramm chiqadi. Judayam yaxshi ko'raman, отдельно отдельно olsanglar ham bo'ladi. Литый, buni ham пустышка si chiqib ketibdi, qizlar, kopiyasi. U ham 585, lekin bu bilan farqi bor. Sirg'asi, uziga mana общий 20 grammda oshadi. Zo'r, chunki mustahkam литый. Agar uzugini o'zini olmoqchiman desanglar, mana 7.81, 8 gramm ham chiqadi, har xil chiqadi.